AQSh hukumati o'tgan yili 4500 o'zbekistonlikka green card berdi. Lekin meni norozi qiladigani shuki, Amerikaga keladigan ko'p o'zbeklar ingliz tilini o'rganishdan ko'ra irqchilik va poraxo'rlikni yaxshigina o'rganib kelishadi. Ko'pgina o'zbeklarimiz amerikaliklar bilan uncha aralashishni istashmaydi. Qora tanlilarga nisbatan ochiqcha irqchi so'zlarni ishlatib, oqlarni esa kofir deb so'kishadi. O'zlari esa yo Vladimir Putin tarafdori yo kommunist bo'lib chiqadi. Qizig'a, yana 3-chi toifa o'zbeklar esa o'ta taqvodor. Amerika qonunlariga bo'ysunish o'rniga shariatga bo'ysunib yashaydilar. Ular amerikaliklar uyoqda tursin, hatto boshqa o'zbeklar bilan aloqa qilishmaydi. Amerika erkinlik zamini ekaniga ishonaman. O'z tajribamdan kelib chiqsam, u boshqa davlatlarga nisbatan ancha erkin. O'z nuqtai nazaringni izhor qilmoqchi bo'lsang, marhamat, quloq tutishadi. Sen haqida bilgilari keladi. Lekin ko'p men bilgan o'zbeklar amerikaliklar haqida o'z miyalarida shakllangan stereotiplarga sodiq qolib, mahalliy xalqdan o'zini yiroq tutishadi. Men bolaligimdan shu yerda yashayman. Qizlar uchun maxsus maktabni bitirganman. Sinfdoshlarim orasida oq va qora amerikaliklar bor edi. Hozir do'konda qora tanli dugonalarim bilan ishlayman. O'zbek tanishlarim kelib qolishsa, "Voy, qora tanlilar bilan ishlayapsanmi? Qo'rqmaysanmi?" deya irqchi savollarni berishadi. Biri hatto qora tanlilarning bari jinoyatchi va pastki qatlam aholi ekanini aytib ulardan nafratlanishini bildirgan. Yana birini ishga joylash uchun boshqa do'konga olib borsam, ertasi kuni onasi menga telefon qilib, "Nega qizimni qora tanlilar ishlaydigan do'konga olib bording?" deb urushib berdi. Nega ular tarixni bilishmaydi? Axir O'zbekistonda tarix o'qitiladi-yu. Afrikalik amerikaliklar bu yerga o'z xohishlari bilan kelishmagan. Ularni qul qilib majburan olib kelganlar. Dudlangan baliqdek kemalar omboriga taxlab kelingan qullar ichida ko'plari o'lgan. Ular asrlarki oq amerikaliklar tomonidan kamsitishlarga chidab kelganlar. O'zbeklarimiz turli toifalarga bo'linib o'z mahallalarida yashaydilar. To'y va bazmlarni ham birga qilib Shahzoda va Rayhonning qo'shiqlarini tinglashadi yoki bemaza xontaxta filmlarini tomosha qilishadi. Kofir so'zidan nafratlanaman. Nega o'zbeklarimiz amerikaliklarga nisbatan bu so'zni ishlatishaveradi? So'z erkinligi ekan deb boshqalarni haqorat qilish yoki kamsitish to'g'rimi? Ular anglab yetishmaydiki, ba'zi shtatlarda insonning dini yoki irqiga qaratilgan bu kabi haqorat og'ir jinoyat hisoblanadi. Kofir deyishadi. Lekin kofirning pulidan hech ijirg'anishmaydi. Ko'plab o'zbeklarni bilaman. Hukumatning yordam pulini oladilar. Bu yordam puli qashshoq yoki nogiron insonlar uchun ajratiladi. O'zbeklarimiz esa boshqa o'zbeklar yoki osiyolik muhojirlarning ishxonalarida ishlab, o'z daromadlari yoki umuman ishda ekanliklarini oshkor qilmaydilar. Kofirning bu puli halolmi? Nechtasi diniy ayblar bilan qamalganini bilasizmi? Ularga o'z diniga bemalol bo'ysunib yashashga imkon bergan diyor uchun bu tuzlig'iga tupurish emasmi? Ularning maqsadi hukumatning moliyaviy yordamini olish va soliq to'lamaslik. Qonuniy ishlaydigan va soliq to'laydigan xodim sifatida men o'zimga nisbatan g'irromlik qilinayotganidan g'azablanaman. Nega endi men o'z soliqlarim bilan bu qalbaki qashshoq yoki qalbaki nogiron o'zbeklarimizni ta'minlab turishim kerak? Ular 400 dollarga etik sotib olgani yoki 1000 dollarlik yuqori moda uyining ko'ylagini olgani, Mercedes minganiga o'z ko'zim bilan guvoh bo'lganman. Amerikaliklar orasida haqiqiy qashshoq va nogiron odamlar bor. Lekin ular bu kabi qalbaki arzdorlar dastidan navbatlarda uzoq tura olmaydilar va qiyin sharoitlarda yashaydilar. AQShda soliqlar yangi yildan keyin aprel oyi o'rtalarigacha hisoblanadi. Bu muddat davomida amerikaliklar o'z soliq formalarini to'ldirishlari kerak. Agar ularning chiqimlari daromadidan ko'proq bo'lgan bo'lsa, AQSh hukumati ularga soliq pulini qaytarib beradi. O'zbeklarimiz esa buni yana bir g'irromlik uchun imkoniyat deb ko'radilar. Ular o'zlari hatto tanimaydigan odamlarga homiylik qilayotgan bo'lib, har bir kishi uchun hukumatdan 1000 dollar qaytarib oladilar. Oddiy amerikaliklar nega o'zlari quchoq ochib kutib olgan bu g'irromlardan norozi bo'lishini endi tushungandirsiz. Donald Trampga ovoz berganlarning aksariyati muhojirlarning g'irromligidan charchagan. Muhojirlarning ba'zilari tekin ingliz tili darslariga qatnashdan ko'ra qanday qilib pul shilib olishni o'rganishni afzal ko'radilar.
Los-Anjelesda yashaganimda bir o'zbekistonlik qiz menga aytmasdan mening adresimni hukumat puli uchun arizasiga kiritgan. Bilsam, onasi allaqachon o'z adresi uchun shunday yordam pulini olar ekan. Siyosatdan gapirishdan qochaman. Lekin mabodo shunday davralarga tushib qolsam, ular og'izlarini ko'pirtirib Rossiya yoki O'zbekiston siyosatini maqtaydilar. Kechirasiz, Rossiya yo O'zbekiston shunaqa zo'r bo'lsa, nega bu yerga keldingiz deb so'rasam, tikilib qarashadi. Mening ham o'zbek qo'shnilarim bor. AQShning mustaqillik bayramida Amerika bayrog'ini osganim uchun meni qoralashdi. Men AQSh fuqarosiman. Kimga qanday ko'rsatishimni allaqachon anglab yetganman. Ayollarga bo'lgan munosabatni aytmasam ham bo'ladi. Ko'p vatandosh yigitlarimiz oq tanli amerikaliklarning bariga fohishaga qaragandek qarashadi. Pitseriyada ishlaydigan bir o'zbek yigiti oq ofitsiantkaning dumbasini ushlagan uchun politsiyaga olib ketildi. Nega bunday qilding deb so'ralganda, ularga shu yoqadi-ku deb javob beribdi. Hamma amerikaliklar ham oppoq demoqchi emasman. O'zim ham kamsitishlar va irqchiliklarga qurbon bo'lganman. Lekin men baribir muhojirlar munosabatini ko'proq qoralayman. Chunki agar biznikilar g'irromlik qilmaganda va mahalliy xalqni hurmat qilganda edi, javob ham shunday bo'lardi. Bu bilan barcha o'zbeklarimizni ham yomon demoqchi emasman. Shuning uchun ba'zi so'zini ishlatdim. Oramizda haqqoniy, oq ko'ngil, mehnatsevar vatandoshlarimiz ham bor. Lekin bilasiz, bir yomon buzoq butun podani bulg'aydi.